Assalomu alaykum, efirda bu kun informatsion dasturi. Lavhalar taqdimoti bilan boshlovchilari Muslimbek Abdurahimov hamda men Manija Baxtiyeva. Assalomu alaykum. Bugun to'y marosimlarida o'zini ko'rsatish yoki mashina boshqarish uslubini ko'z-ko'z qilish maqsadida turli xavfli manevrlarni amalga oshirayotgan yoshlar soni kundan-kunga ko'payayotgani achinarli haqiqatga aylanib bo'ldi. Har gal bu ishning yakuni to'yni azaga aylantirish mumkinligi aytilsa-da, o'z haddini bilmaydiganlar afsuski o'zgalarning ham hayotini xavf ostiga qo'yishda davom etishadi. Mazkur holat Andijonda kuzatildi. To'y harakatlari ichida avtomobilni bezash, uni kelin-kuyov yasanganidek yasatish va unda signallarni chalib, 2 yoshni sayr qildirish uchun olib chiqish yoshlarning to'y kunida olib boradigan marosimlardan biriga aylangan. Bu to'y korteji. Bu jarayonni ham ikki juft yoru do'stlari alohida qismga aylantirib yuborishmoqda. Ya'ni yo'llarda avtomobilda turli harakatlarni amalga oshirib, o'z xursandchiligini namoyish etishmoqda. Bu hayotiga xavf tug'dirishiga qaramay. Andijonda kuniga ketma-ket mana shunday qoida buzarlik sodir etildi va ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'ldi. Yo'llardagi ularning turli manevrlari avtohalokatga sabab ham bo'lishi mumkinligi ta'kidlandi. Guruh-guruh bo'lib harakatlangan fuqarolar davlat raqam belgisini o'z boshimchalik bilan ham yechib olishgan. Ularning bu ishiga munosib baho berildi. Ushbu holat yuzasidan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor surishtiruv o'tkazilib, qoidabuzar haydovchilarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda tegishli choralar ko'rildi hamda transport vositalari vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. O'zini va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan avtomobil raqamlarini yechib olib, qo'shimcha qoidabuzarlik qilganlarga Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan tegishli tartibda chora ko'rildi. 13-oktyabr kuni oshnamiz Abbos to'y edi. Mehmonlarni olib Toshkent Premiumga to'yxonaga ketyapdik. Navro'z tankasida rasmga tushib, boshqa qilib video o'zimiz uchun, videoga qilib, esdalik uchun syomka tushilindi. Men maslahat bermayman, bundan keyin to'y bo'ladigan bo'lsa, endi taksida boringlar deb chiroyli nima qilinaveradi. Ekunex oshnamiz bor edi, oshnamiz to'yga aytdi, to'yga chiqdik, ko'payib ketdik, zaks bo'lib ketdi, xato qildik, unaqa o'zi qonunga bo'ysunmay. Hammamiz mashinamiz yana stankada yoshlarga unaqa zakslarga chiqishni maslahat bermaymiz. Sen tarafda mening mashinamda yaqin akamizni to'yiga borgandik. Yurib-yurib bo'lib zaksga qatnashdik. Bu holatda biz buna bo'lishini bilmagandik. Bu ishimizdan pushaymonmiz. Qoyalay bu narsani taklif qilmayman. Bunday holatlar takrorlanmasligi, haydovchilar va piyodalar yo'l harakati madaniyatini oshirish maqsadida diqqat piyoda tadbiri o'tkazildi. Andijon davlat tibbiyot institutida talabalar bilan mutaxassislar uchrashib, yo'l qoidalari haqida, ularga amal qilmaslik oqibatlari haqida so'z bordi. Yoshlar o'zlariga kerakli xulosalarga ega bo'lishdi. Diqqat piyoda tadbiri viloyat bo'ylab davom etmoqda. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.